Nozi, bilasanmi? Tun o'kuni mashqlardan so'ng uyga qaytayotganimda 4 ta, yo'q, 5 ta yo'l to'sar chiqdi. Voy. Bir qizcha yordamga muhtoj edi. Yo'q. Menga uyga ketaver, deyishdi. Lekin men bo'sh kelmadim, a. U qizni yonimga oldim. Hammasini hiya qilib, hammasini bittada ag'dardim. Keyin u qizni uyga kuzatib qo'ydim. Ha. Ani kuni zo'r futbol bo'ldi. Sen kelmagansan. Voy, boramadim de. Har doim kech qolib kelasan. Agar seni kimdir xafa qiladigan bo'lsa, menga o'zim uni ko'rinib ko'rsataman. Voy. Voy, ani maqtab ketgan boksyor qara. Ketdik yo'lni to'samiz. Bolalar qo'yinglar. Voy, nimaga uchalamiz, ko'pchilikmiz-ku. Yuray, ketdik. Yur. Ha. O boksyor, baqaki. Baqaki. Qayoqqa? Nodi. Voy. Voy, boksyor qani? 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 Ana boksyor, daraxtga chiqib qo'yadi qani. Basketni. Yaxshimisizlar? Tushmadi. Nodir, o'ti nima qilasan? Tushpaska, uyga ketamiz. Yo'q, yaxshi o'tirma. Sizlar ketaveringlar, men o'zim yetaraman. Ketamiz. Ketamiz. Sen uyga borur. Bizning boksyorda ishimiz bor. Hechamda. Nodir men bilan ketadi. Voy, eshitdinglarmi? Birga ketishar ekan. Voy. Shumma, menga qara. Nima? Sen ham boksyorda ishing bormi? Yo'q, mana shim yo'q. Mana shim qiladi. Nodir, tush ketamiz. Nozi? Yaxshi tushib oldingmi? Bularni qopladingdi. Mana bunda. Agar yana ozgina kutganingda edi, o'zim seni himoya qilardim. Agar seni kimdir xafa qilsa, menga ay. O'zim seni himoya qilaman. Boksyor, ketdik uyga. Bo'ldi, tamam, Nozi.